Ha bolam, nima qilyapsan? Keling bobo, mana shu yordamlashib yuboring bitta. Tezroq qilaylik shuni. Ha, Bo'lsa bo'lsin, buring ana shuni. Nima qilasan? Ha, yerni o'zini o'qidan chiqarib yuboramiz. Ey! Yeri qimirlatib yuborasan, odamlarga rahming kelmaydimi? Ha, o'p, rahm qildim, bo'pti bobo. Bo'lmasam ura ko'lab Amerikaga ketib yuboraman mana shu. Ey, vizaga Meksikada ushalib qolasan. Ha, xo'p. Xo'p, demak, заряжать qiladigan joy ba'da bo'lsa, ba'dan bemalol o'tiradi. To'g'ri, demak, yaxshi. Nima bu? Ya, siz kimgadir aytib qo'yasiz, bobo. Yo'q, aytmayman, nima? Avtomat esayapman. O'yinchoqmi? Yo'q, haqiqiy. Ey, nima qilyapsan? Qamalib ketasan, jinnimisan? Olib kel, barmog'ing tushib qolmasin bunga, olib kel, olib kel. Buni qo'shniga otib yuboraman, ash qamalib ketsin, Suhrob qamalib ket. Tur o'rningdan. E, bobo.